bo'lagisan. O'zbekiston vatanim, sen jonim bo'lagisan. Biz birlashdik, endi yursak bo'ladi. Zafarlar bundan yuksak bo'ladi. Bu yurakda Agar adolat bo'lsa, adolat, korrupsiya bo'lmasa, nima bo'lishi mumkinligini kecha futbol ko'rsatdi.